Daraxtlar qurib ketgan. Ana bugun 2025-yil 10 may kuni ertalab. Ana bu ahvol ana. 20dan oshiq 30ga yaqin yosh mayda terakchalar bilan ana ahvol. Ana bu mana zaldorlar. Bu 8 may kuni 6 oydan beri endi bir marta suv keldi. Suv. Rahbarlarni olib kelib, mana yaxshiligimni xalq bilmaydi. Sotdi oltin degani fermer. Man suv beraman, bular yaxshiligini bilmaydi deb mana ahvol ana, ana berayin kelaver. Bu nima ahvol? 6 oydan beri bir marta suv kelib, suv berib, mani suvim deydi yana, mani suvim, man suv berdim deydi. Ana ahvol. 30dan ziyod yerda terak. Said Hoji bova Shodmonov yerida ana bu teraklar mana. Ana ahvol. Ana ahvol. Buni hamma joyga ko'rsatib, necha oydan beri bizani yurimiz. Ana bu ahvolga qarang ana o'rtoqlar. Ana ularni ham olaylik, ana o'rna. Ana. Kecha 8-chilar kuni odam to'dalab kelib, man suv berib yuribman xalqqa deydi. Suv berib yurgan bo'lsa, ana ahvoli ko'ring o'rtoqlar. Ana bu yerda mana zaldorlar bor ana. Bular yaxshi shirin zaldorlar. 24 soat odamlarning ustidan, rahbarlarning ustidan yozib, to'rt tomonga yugurgani yugurgan. Bunaqa bizga fermer kerak emas, yeri olinglar hurmatli o'rtoqlar, rahbarlar. Ana ahvolimizni ko'ring. Hali bundan tashqari boshqa joylarda ham aylanib o'rda 150 metr ariq ko'mib o'targan tutcha, u yerda ham 40-50 ta tuti ana besuv yotibdi. 50ga yaqin teraklar bordi, ularni chopib o'targan hammasini. Hay bu hamsoya olib ularni bildirdi. Ana ahvol o'rtoqlar. Nima ahvol bu? Uni bir nimasini, chorasini ko'ring o'rtoqlar, ko'ring ana. Ana ahvolimiz ana shu. Nima ahvol bu? Hech terisda bunaqa nima yo'q bizdagidek. Suv beradi, man suv berdim. 6 oydan beri olib bir marta suv keldi. Mani suvim, man suv berdim. Mani suvim, ariq maniki, to'k buniki, hamma joyi bu ega. Mana berayapti. Ana ahvol. Ana ahvol. Mana teraklar. Ana bu mana zaldorlar. Bundoq shirin zaldorlar aytgan. Ana yog'ilib, yaxshi yaxshi zaldorlar. Ana ahvolimiz. Ana bular ham mana qurgan va olana. Mana dovchalar ustida qotib, gap nima bo'lib qolgan. Mana bu ham mana qurigan, tamom, buni ham chopmasa bu ham bo'lmaydi. Ana ahvolimiz o'rtoqlar. Bu bova, Hoji bova, ana bu yerdan hamsoya Azzidan shlonka tashlab, kecha ana bu yerni mana bir namladilar shlonkada. O'chirdingmi? O'chirsa.